Beşinci kısım. Kamari Rabiul Avval ayının 5. günü mübarek. Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin tarif tefsifleri, mucizelerini örgenemiz. Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin güzel namunali ahlaklarga ergeşin. Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetim parvarlikni yaxshi ko'rar edilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis-i sharifda Rasulullah sallallohu aleyhi ve sellem men va yetimni o'z qaramog'iga olgan kishi jannatda mana shunday yonma-yon turamiz deb ko'rsatkich va o'rta barmoqlari orasini ochib ko'rsatdilar dedilar. İmam Buhari rivoyati. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillahi amma ba'd. Assalamu aleykum hurmatli mu'min musulmanlar, aziz kadirdollar. Bugungi ko'rsatuvimizda bizga hamroh bo'lib turgan azizlar. Qamari Rabiul Avval oyi muborak bo'lsin. Bugun biz dasturimiz orqali Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning benuqson qaddi-qomatlari va dur kabi tishlari haqida so'z yuritmoqchimiz. Alloh taolo butun borliq olamni yaratuvchi, uning hojasi, murabbisi ekanligini dunyo ahliga yetkazish uchun tanlangan inson farzandi bo'lmuş anbiyolarning safosi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning yuborishni bizlar uchun rahmat qilib ixtiyor qildi. U zot sallallohu alayhi va sallamni quvvatlash uchun insonlarning barchasidan jihatda oliy maqom ekanligi, xos xususiyatga ega ekanliklari, sharafli mo'jiza borliq olamga rahmat bo'lishga musharraf etganligini barcha bizning islom kitoblari xabarini beradi. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulallah. Muhammad sizlarning erkaklaringizdan birortasiga ota emasdir. Balki u Allohning elchisi va payg'ambarlarning muhridir. Alloh barcha narsani biluvchi zotdir. Xususan sirat suratlarda ham barchadan ziyodlik va barchadan ulug'larni ko'rsatib Allohim bizlarga u zotni mukarram qilib jo'natdi. Oyisha radhiyallohu ta'ala anhodan rivoyat qilingan hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uzun ham qisqa ham emas edilar dedilar. Odamlarning ichida yursalar uzun ko'rinardilar. Ularning ichida o'ltirsalar barcha o'tilganlardan yuqori ko'rinar edilar. Imom Bayhaqiy va Ibn Asokir hazratlari rivoyat qilishyapti. Muhtaram muxlislar, jonzot olamining ozuqasini ta'minlashda barcha a'zolarga qaraganda tish a'zosi endi bahosi yo'q. Juda katta tahsinga sazovor. U o'zining quvvati bilan ovqatni tishlab ana ko'rib bilib turganimizdek, ularni biz tanamizga kirib ketishida, chaynashda tutib turish og'izga tushgan rizqni maydalab berish qobiliyatiga egaligi behisob
behisob bu ne'matni tish ne'matidan mahrum bo'lib qolgan kishilar juda yaxshi bilishadi. Bundan tashqari ba'zi tovushlarni talaffuz etishda qarang, juda katta o'zining hikmati bilan qatnashadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yuqorida aytilgan sifatlardan tashqari oliy xususiyatga ham ega edilar. O kishining mo'jizalari hammanikidan muqaddam. Tish mo'jizalari ham beqiyos edi. U zot sallallohu alayhi va sallamni tishlarini ko'rinish jihatidan terilgan marjondan ham chiroyli qarang-a. G'uncha kabi muborak tishlari mutlaqo o'zgacha. So'zlar xazinasi bo'lgan og'izlarida tishlari misli gavhar kabi to'lib turgandek edi. Lablarining ochganlarida oldi ikki oziq tishlardan nurlar tarqalishi dunyoda hech kimga berilmagan ilohiy tuhfa edi. Bu haqda İbn Abbas radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilgan hadis sharifda agar so'zlasalar nur chiqqandek bo'lar edi. Nur oldingi ikki tishlardan chiqar edi dedilar. İmamımız, İmam Tirmiziy rahmetullahi aleyh, İmam Darimi rahmetullahi, İmam Bayhaqi hazretleri rivayet kılıştılar. Bu kabi azoda muqaddamliğini aytib o'tishimiz ham barchamiz uchun burç va bizni gavhar imonimizga juda katta ta'sir kuchini beradi deb umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.